Hozir o'g'il bolalardan narxi shunaqa bir arzon bo'lib ketganmiki, tepa-teng aytishadi xotini bilan. Men erkak kishi edim, men sal balatroq turay, xo'p deb qo'ya degan gap yo'q. Ey sen xotin kishisan, xo'p deyishni bilmaysanmi? Aytyapti payg'ambarimiz, nima deyaptilar? Qishiq qovurg'a, birodarlar biz aytganda ham bo'lmaydi. Ukalar, yangi uylanadiganlar yoki uylanganlar, yangi uylanganlar. Sizlar aytganda ham bo'lmaydi. Mana osoqolardan so'raylar. Yo bo'ladimi, hoj aka? Bo'lmaydi-da, to'g'rimi? Otangiz 60 yil, 50 yil turmush qilib, otangiz aytganda hammas yeringiz. O'sha otangiz hikmat egasi ekan. O'sha kamchiligiga yuzini yumdi. Gap qatargan bo'pti deb qo'ydi. Karim bo'ldi. Lutf bilan muomala qildi, oilasi buzilmadi. Oson shartlar boshqasiga uylanishlik. Bu chidamasli ishi bu. Nasada sha taloqni berdim deydi. Boblabsan. Sen chidamas ekansan. U oxirgi variantida taloqni